Ahmadxon Alixo'jayevga kontrakt olganmiz Karate Combatdan Amerikada. Mangudan keyin albatta Amerikada o'sha vaqtda oxirisi. Amirxon Alixo'jayev mag'lubiyatdan keyin ko'pchilik sal слабый roq raqib topadi. Shu paytgacha man o'zim bolalarimga hech qanaqasiga слабый raqib qidirmaganman. Shogirdlarim bu ligada ham xuddi shunaqa imkoniyat bermayman. Слабый raqib degan narsa yoki поражения sini yopish uchun jang berilmaydi. O'ziga mos raqib, raqibi dagistonlik, ACLda urushib bergan top sportchilardan bittasi, 18 to'g'rimi? O'ziga mos. Uni omadda bu yog'i endi ko'ramiz. Lekin uni yutsa, yutqizsa aytolmayman, odamlar to'g'ri qabul qilishi kerak. U sportchi kuchli ekan, bir xil aytadi, борьба si yo'q ekan, борьба sini ham qiladi, hammasini qiladi. Ну, bu lotereya, bu любой борьба qilib yurgan bola ham, misol uchun, bitta urib yiqilib nokaut bo'lganlarni ham ko'rganmiz. Борьба qilib yurgan bola ham o'zini борьба si o'tmaganlarini ko'rganmiz. Bu sport, sportda har doim mag'lubiyatdan g'alaba yonma-yon yuradi, hech kim bilmaydi.